صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث أما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الله تعالى نين توفيق رحمة مدد بلن سيرة النبوية درس لرمزنا بريزو أنجزيكي تبهيلدك. الحمد لله أولا يانجي شهرلارن كورب خورسامز Maşallah, Allah Teala ziyoda qilsin. Bizlər tanigan, tanimaydigan aka-ukalar, birodarlar kelishgan. Alloh Taala qadamlarini hasanotlar bilan yozgan bo'lsin. O'sha qadamlarni davomiy qilsin. Ajrlarini to'la-to'la qilib bersin Alloh Taala. Ilmni olib, manfaatli ilmni olib, unga amal qilishga Alloh Taala barchamizga muyassar qilsin, tavfiq bersin. Amin. O'tgan darsdan biroz eslatma qilib kelgusi darsga o'tib ketamiz inshaalloh. O'tgan dars taqsimot haqida gapirgan edik. O'sha taqsimotda bir mashhur voqea bo'lgan edi. Bir sahobiy kelib mol so'ragan edilar, mulk so'ragan edilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan. Sa'altu, ya'ni so'radimki, atoni, menga bir mol bering degan edim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam berdilar. Yana so'radim, berdilar. Yana so'radim, berdilar dedilar-da, 4-chi marta so'raganlarida nima bo'ldi? Kimning esida? Nima qildilar? Nasihat qildilar. O'sha yerda nasihat qildilar-da, bir mashhur hadisni ana shu yerda rivoyat qilganlar. Kimning esida? Nima edi o'sha mashhur hadis? Rahmat, rahmat. Endi bu hadisni tarjimasi shunday qilgan edim. Aslida u Aliyadul Ulya Xoyrum minal yadul sufla degani o'zbek tilida beruvchi qo'l so'rovchi qo'ldan afzaldir deganlarida. Tepadagi qo'l pastki qo'ldan afzal degani, masalan, berayotgan odam tepadan beradi, olayotgan odam pastdan oladi. Bunisi afzal dedilar. Shuning uchun so'rashni ham endi qo'pol qilib aytganda ebi bilan deydi-yu bizda. Ebi bilan so'rash kerakda. Ya'ni berayotgan ekan deb ha deb so'rash kerak emas. Yana amirlar shuni ibrat olish kerakki, bu yerdan islomga da'vat qilish yo'llaridan biri shuki, avval berib, masalan, birinchi marta aytmadilar. Bering deganda, yo'q, to'xta, bunaqa qilma demadilar. Effekti bo'lmas edi u gapni. Avval berdilar. So'radi, yana berdilar. So'radi, yana berdilar. Ko'ryaptilarki, o'sha axloqi, ya'ni nafsi nima deydi, kontrol qila olmayapti nafsini. Shuni o'rniga bosish, joyiga bosish. 3 marta bergandan so'ng nasihat qildilar. Va o'sha nasihat Hakim ibn Hizom sahobiy. O'sha kishining qalblariga qanday tekkan edi? Keyin bir qasam ichib aytdilarki, nima dedilar? Kimning esida? Rahman. Allohga qasamki dedilar. Shundan so'ng hayotim, ya'ni tirik bo'lgunimga qadar hech kimdan hech narsa so'ramasdan o'taman dedilar. Va haqiqatdan Abu Bakr Umar radhiyallohu anhularning shahodatiga ko'ra, u zot o'tganlariga qadar hech kimdan hech narsa so'rmasdan o'tgan ekanlar radhiyallohu anhu. Subhanalloh. Ana bu da'vat uslublarida bu. Yana bir mashhur kishi, Umayyaning o'g'li, ismi nima edi? Saffon ibn Umayya. U nechta tuya olib ketgan edi? Yo'q, 100 ta. Yana kim ochdi? 300 ta. 300 ta tuyani olib
devonaday bo'lib qaytib ketayotganlarida bir so'z dedi Saffon ibn Umayya. Nima dedi? Ya'ni shu arablar ichida o'sha ya'ni o'sha qabila Jirona ichida mishmish tarqaldida shulardan biri Saffon ibn Umayya dediki, "Men shunaqa kishining oldidan kelyapmanki, u berishdan, ya'ni mol-mulkni berishdan kambag'allikdan qo'rqmaydigan kishini oldidan kelyapman" dedilar. Bu ishni kim qila oladi faqat? Payg'ambargina qila oladi faqat. Oddiy inson hatto men aytdim o'tgan darsda, "Manaman" deganlarning nimasida ham qalbida qaysidir ma'noda faqirlikdan qo'rqadigan nimasi bor. Shuni instinkt berganda Alloh taolo bizlarga. Shuni bersam biroz kambag'al bo'lib qolamanmi ya degan xayol bo'lib qisman bir narsani olib qolamizda. Lekin Saffon shu yerda shahodat berdiki, sababi shu bo'ldiki, buni oddiy inson qila olmaydi dedi. Qanchalik saxovat pesha, saxovat go'y bo'lmasin, oddiy insonni qilig'i emas bu deb qalbiga iymon kirdida, o'sha yerda aytdiki, bu zotni, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallamni eng yaxshi ko'rgan inson bo'ldi o'shandan so'ng deb islomni o'sha yerda qabul qildilar. Yana taqsimot mobaynida bir mashhur bo'lgan qabila, bir toifaning amiri shu yerda bo'lgan edi dedik. Qaysi? Xavorijlar toifasi, sektasi. Nima dedi u chiqib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga? Adolat qildi. I'dil dedi. Ya Muhammad dedi birinchidan sallallohu alayhi vasallam, i'dil, adolat qil dedi. Bu so'zning tagida kufr yotar edi. Kufr. Lekin xuddi shunga o'xshash bir arobiy keldida Rasul sallallohu alayhi vasallamni bo'yinlaridan bo'g'gan edi. Esingizdami? Manga ham ber, manga ham ber deb. Boshqa rivoyatlarda bu otangni molaydimi degan. Rasul sallallohu alayhi vasallamga. Manga ber, bu otangni molamas edi-yu degan rivoyatlarda. Lekin o'shanga tabassum qilib qo'ydilar. Beringlar dedilar. Bu arobiy teginmagan edi. Lekin i'dil dedi. Adolat qil dedi. Umar turdilarda boshini tanasidan judo qilaymi dedilar. Kufr bu, kufr. Kofir bu. Yo'q, qo'y dedilar, chunki bu ixrij, ya'ni uxruj bo'lib ketadi. Dindan chiqib ketadi. Shu yerdagi jumladan ulamolar aytadilarki, xavorijlarning birinchi qadami shu. Xavorij degan nomni shu yerda aytganlar Rasul sollallohu alayhi vasallam. Chiqib ketadi dindan. Deb hatto bashoratan berganlar, nasib qilsa agar kelajakda dars qilsak, xavorijlar haqida dars qilamiz inshaalloh, agar nasib qilsa. Juda ham nima deydi, detallari borda ularni. Mana shu bashorat ustiga ulamolar ko'p gapirgan. Ya'ni bu nasib qilsa o'tamiz inshaalloh. Lekin o'sha darsdan ko'p manfaatlar bor, chunki hozirda zamonimizda o'sha xavorijga o'xshaydigan kishilar, yoshlar xosatan ko'p. Alloh saqlasin ulardan. O'tgan darsda aytdikki, shuncha taqsimotni qilganlaridan so'ng kameramizni uzoq tomonda burgan edik. Kimlar keldi? Xavozindan kimlar? 14 kishi elchilar kelishdi. Islomni qabul qilishdi va she'r o'qishdi o'sha yerda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga xitob qilib she'r o'qishdi. O'tgan darsda aytib o'tdik, bo'lmaganlar o'tgan darsni eshitasizlar. Chiroyli bo'ldi. Ana endi bugun o'sha darsni davom ettiramiz. Uning ichidan oladigan juda ham ko'p manfaatlarimiz bor. Diqqat qiling. Ular 14 kishi bo'lib, boshliqlari Zuhayr ibn Surat degan kishi bilan kelishdi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'zlarining islomlarini izhor qilishdi. Ularga qarab aytdilarki, "Atrofimda qancha odamlar borligini ko'rib turibsizlar. Men uchun gapning eng yaxshisi, eng to'g'risidir. Aytinglar, farzandlaringiz va ayollaringiz sizlar uchun qadrliroqmi yo mol dunyolaringizmi?" dedilar. Bu savolning tagida boshqa narsalar yotadida. Bu degani, "Men sizlarni xub kutdim. Bir oy kutdim." Esingizdami? Ketayotganlarida ham qo'yib ketdilar, qaytib kelganlarida ham 10 kun kutdilar. Ki mumkin Xavozin kelib o'zining oila ahllarini olib mulklarni olib ketsa degan maqsadda. Lekin kelmaganlaridan so'ng aytayaptilarki, "Qaranglar" dedi. 12 ming kishi. Bu taqsimotlar tarqalgan, hammaga berilgan allaqachon. Qullar ham, mol-mulklar ham. Shuning uchun to'g'risini aytaman deyaptilar. Hammasini bera olmayman degani. Yo mol-mulkni beraman,
yo oila a'zolaringizni beraman. Sizlar uchun qaysi afzal deb so'rayaptilar. Albatta ular oila a'zolarimiz deydi. Undan ko'ra nimalar yana? Demak, shunday bo'lsa, falon namozdan so'ng dedilar. Endi ulamolar qaysi namozligini ixtilof qilishgan. Farqi yo'q, bir namozdan so'ng turib minbarga chiqaraman sizlarni, chiqarasizlarda, chiqasizlarda aytasizlar. O'rgatyaptilar nima deyishini. O'sha necha ming, 12 ming xalqqa. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni mu'minlarga vositachi qilib, mu'minlarni esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vositachi qilib, asirlarimizni qaytarib berishlarini so'raymiz, denglar, dedilar. O'sha namoz bo'lganda, ya'ni peshin deyishdi ba'zi rivoyatlarda, namozdan so'ng elchilar o'rnlaridan turib, mazkur so'zlarni aytdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mening qo'limda va Banu Abdul Muttolib qavmi qo'lida bo'lgan asirlar sizlarniki. Endi sizlar uchun odamlardan so'rab ko'raman, dedilar. Ya'ni hozir bu yerda shunaqa narsa bo'layaptiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni birinchi u kishi shunaqa psixolog bo'lganlarki, odamlarning psixologiyasida nima yotganini shu so'zlaridan bilib olasiz. Hozir bitta-bitta o'tamiz, qarang. Avval deyaptilar, birinchidan ularga tushuntirdilar vaziyatni, vaziyat chatoq, lekin ular musulmon bo'lishdi. Nima bo'lgan taqdirda ham zohiran bo'layotgan bo'lsa ham birodarlarimiz. O'sha birodarlarimizni vaziyatidan, ya'ni og'ir vaziyatidan chiqib ketish yo'llarini o'rgatib, deyaptilarki, namozdan so'ng deyaptilar. Birinchi hikmat shuki, insonlar namozga kirgan paytda Allohga yaqin bo'ladi. 12 ming musulmon namoz o'qiyotgan paytda Allohga yaqin bo'ladi. Qalbi eziladi. Allohni eslaydi. Duo qiladi. Shu fursatdan foydalanib Rasul sollallohu alayhi vasallam o'sha kishilar Allohga qurbat hosil bo'layotgan paytda, Allohga yaqinlik bo'layotgan paytdan so'ng birdan shu ishni qilamiz deyaptilar. Hammalarimiz namoz o'qiymiz, alhamdulillah. Namozdan so'ng, haqiqiy namozdan so'ng qalbimizda qandaydir ma'noda taskinlik bo'lish kerak. Bo'ladi ham. Yangi kirgan birodarlarimiz, namoz o'qiyotganlar buni bilishadi, hatto aytishadi ham ba'zi paytdagi namozdan so'ng boshqacha bo'laman, deydi odam. Ana shuni manfaat olyaptilar shundan. Birinchisi. Ikkinchisi, ularga o'rgatyaptilarki, qanday qilib gapirishni. Diqqat qiling. Mana deyaptilar, aytasizlarki, biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mu'minlarga vositachi qilib, mana shu yerdagi mu'minlarga vositachi qilib, bu yerda vosita degani tirik kishini vositachi qilib. Ba'zi toifalar mana vosita vasila bor ekanu degan maqsadni olmasligi kerak bu. Tirik kishini vosita qilib va mu'minlarni esa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vositachi qilib asirlarimizni qaytarib berishlarini so'raymiz, denglar deyishi yana ularning psixologiyasini bilganlaridan. Agar Rasululloh vosita bo'lsa ularga, duo qilsa, masalan shu yaxshiliklarni ko'rsa, nima kerak yana sizlarga deganida bu. Bu katta narsa bu. Ularni ularga vosita qilib so'raymiz deb aytinglar, deyaptilar. Yana manfaatlar shundaki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilardilarki, yangi kelganlar juda ko'p yurdi. 12 mingdan mumkin 2 ming, 10 ming, 4 ming, 5 ming mumkin iymonli baquvat. Lekin qolgani hali yangi kelgan, hali hammasi ham iymonli emas. Xossatan qurayshliklar, arobiylar shularni bilardilarki, agar hozir shuncha mulkni tarqatdilar, ular millioner bo'lib qolishdi. Ularga borib, bo'ldi endi adashibmiz, xato qilibmiz, beringlar shu millionlarni, desa agar, odamni psixologiyasiga juda qattiq tegadi bu narsa. Juda ham qattiq, har kim ham berolmaydi bu narsani. Hozir ko'rasizlar. Shularni inobatga olib, mana shu birodarlarimizga yaxshilik qilishni mening amrim bilan emas, hozir amr qilib hammalaring beringlar demadilarda, o'sha yaxshilikka targ'ib qilish yo'llarini istayaptilar. Sizlar o'z xohishlaringiz bilan mana shu yaxshilik, o'sha birodarlarimizni qiyin ahvoldan chiqib ketishga o'zlaringiz qilinglar degan narsa yotardi tagida.
shuni bizlar ishlatishimiz kerak. Mana bu hadislarni shunday o'qib olib, zo'r mashalloh yaxshi bo'libdi bilan har biriga to'xtalib mana shu manfaatlarni olsa agar amir, ya'ni lider qiladigan ishni o'rgatyaptilar. O'sha qiyin vaziyatdan qanday chiqib ketish yo'llari bu. Bo'ladi, hayotda ham bo'ladi, shunga o'xshash voqealar bo'ladi. Qanday qilib chiqish kerak? Mana yo'llaridan biri. Demak, namoz paytida keyin vosita qilib, keyin ularni yaxshilikka targ'ib qilib so'rayaptilar. Va bu ishga peshqadamlardan bo'lib, avval o'zlari deyaptilar. Manda nima bo'lgan bo'lsa va mening qo'l ostimdagi Abdul Muttolib, ya'ni qabilasi farzandlari. Endi men hammasini bilaman demoqchi ular. Qabila bo'lgan o'sha qabilalar. O'shalarning qo'l ostida nima bo'lsa, men 100% ya'ni garantiya beraman, hammasi qaytdi sizlarga. Bir necha ming farzandlar, ayollar, hammasi qaytdi sizlarga dedilar, peshqadamlardan bo'ldilar. Va bularni ko'rib, u zotni yaxshi biladigan, bir necha yillardan birga bo'lib keladigan sahobiylar, muhojirlar xossatan birdan turdilar-da, "Yo Rasululloh" dedilar, "Bizlarning qo'limizda nima bo'lsa, hammasi sizniki" dedilar. Birinchi peshqadamlardan bo'layaptilar. Keyin qolganlarga ketyapti. Bizlar ham deb ketyapti. Va o'sha yerda ba'zi iymonlari sust bo'lgan shaxslar, xossatan o'z aytganidan o'tgan darslarda ham turib, "Ammo bizlar Banu Tamim qabilasi bermaymiz" dedi. Bir amiri turdi-da, "Bermaymiz" dedi. Keyin ularning ham qabilalari turdida amiriga qarshi ketib, "Yo'q, san bermasang bizlar beramiz" dedi. Keyin u dediki, "Oy, shurin qurgurlar, mana ahvolimni belimni sindirlaringiz-u" dedi-da, xullas, "Sharmanda qildilaringiz-u mani. Sizlar nomlaringizdan gapirayotgan bo'lsam, sizlar shunday qildilaringiz-u" deb qo'yib yubordi. Yana beri yubordi. Endi shuncha mol mulklarni berib, yana savol so'rayaptilar-ki, "Sizlarning amirlaringiz kim edi amirlari?" Yo'q. Amirlari? Ha. Auf, Malik ibn Auf. Qayerda dedilar? Qayerda o'zi? Toifga. Toifga qochib ketdi-ku, dedi Havozin. Demak, dedilarki, "Molikka borib yetkazinglar, mana bu xabarni hozir aytaman, yetkazinglar. Agar u kelib tavba qilsa, islomni zohir qilsa, butun bola chaqalarini hammasini qaytarib beraman. Shunchaki bermayman, uning ustiga 100 ta tuyani unga mukofot qilib beraman", dedilar. Kofir, zolim, bir necha sahobiylarni o'ldirgan, qochib ketgan Yevropaga vizani olib. Qaytib kelsin. Vatanga qaytib kelsin. Unga bir katta narsalar beraman", dedi. Molikning ahvolini qarasangiz, bir analiz qilingda. Hech narsasi qolmagan. Oila ketgan, mol-mulk ketgan, viza ketgan, asylum olib Yevropaga qochib ketgan. Vatanga qaytib kela olmaydi. Yesh. Shunchaki kel emas, viza beriladi, pasport beriladi. Ya'ni status yana qayta joyiga beriladi. Farzandlar oila ahlari bilan beriladi-da, yana millioner bo'lasan, 100 ta tuya olasan. U hayotida mumkin 100 ta tuyasi bo'lmagan uni undan oldin. 100 ta tuya olasan degan xabarni yetkazinglar deb yubordilar. Xabar bordi. Toifdagi molikka xabar yetganda nima qildi deb o'ylaysizlar u? Minga qo'yib keldi. Keldi Rasul sallallohu alayhi vasallam oldlariga. Keldida islomni zohir qildi. Endi uni Alloh alam, meni til uchida bo'lishi mumkin, shunchaki bo'lishi mumkin, islomni zohir qildi, qabul qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam barcha oila ahllarini berdilar. 100 ta tuyani qo'shib musulmon holatida uni yana Havozinga amir qilib, endi hammalari musulmon bo'lgan holatda o'z vatanlariga qaytdilar. Ana islomning go'zalligini qarang. Xuddi o'sha kishi bir necha haftalar, bir oydan oldin, oshiqroq
butun nimasi bilan jang qilishga tayyor, o'ldirishga tayyor bo'lgan zotni, bir kishi shaxsni musulmon qildirib, ya'ni sababchi bo'lib, mol-mulki bilan, ayollari bilan qaytarib vataniga jo'nab yubordilar. Ana shu tarixda ulamolar aytishadiki, islom tarixidagina faqat bu ajoyibotlarni topa olasiz. Boshqa sivilizatsiyada bunaqa narsa qiyin topish. Bundan oldin ham xuddi shunga o'xshash voqea bo'lgan edi. Kimlar esida? Qaysi g'azotda nima bo'lgan edi? Labay. Nima bo'lgan edi o'sha yerda? Sallallohu alayhi vasallam. Juvayriyaga. Juvayriya radhiyallohu anhaga uylanib, o'sha butun qabilalarida, ya'ni asirga olingan qabilalarni hammalari sahobiylar ko'ldirarki, Juvayriyaga endi uylanganlaridan so'ng quda bo'ldilar-da endi, ya'ni o'sha nima deydi? Quda andachilik nimasiga to'g'ri kelmaydigan ish bo'ldi-yu bu, deb barchalari ozod qildilar. O'z qullarini ozod qilib, yana hammalari amirlarini qo'yib, yana o'sha otalari amir edilar, Juvayriyani amir qilib, yana qaytarib vatanlarga yubordilar. Shuning uchun ham islomning go'zalligini ko'rib, mumkin boshida o'sha Molik ham islomi mumkin zohiri bo'lishi mumkin. Zohiran til uchida aytdi, qabul qildi, hammasini mol-mulkni ketdi. Lekin buni ko'rib andak-mundak odam shunday, "Ha, bo'ldi" demaydi. Bu qalbi titraydi, ya'ni qanaqa deydi, bu shuncha narsani qilsam-u bunga, sahobiylarni o'ldirsam-u, mol-mulk bilan qaytaryapti-ya yana. Deb islomni nima bo'ladi-da, ya'ni talpinadi. Shundan ibrat olishimiz kerakki, mana shu o'tgan darsda shuni batafsilroq aytmagan ekanmiz. Bitta-bitta ana shu manfaatlari edi. Hayotda, jamoatda, jamiyatda, davlat miqyosida ana shunaqa go'zalliklarni tatbiq qilishimiz kerak. Dushman bo'lish, ya'ni bo'lsa ham, ularni islomini birinchi, ya'ni priority deydi-yu, birinchi ko'rishimiz kerak. Ularning mulkini, vatanini, pulini, molini emas. Ularning islomini, islom shu uchun yuborilgan. Shuning uchun yuborilgan Rasul sollallohu alayhi vasallam. Nima uchun o'zini Molik ibn Avfni o'zini amir qilib qo'ydilar? Bunga ham hikmat borki. Agar birinchidan Molik o'zining qabilasini biladi. Tilini biladi, urfini biladi, ikir-chikirlarini biladi-da va amirlik qilib kelyapti. Yangi bo'lsa ham amir edi u. Hozir uni o'rniga qo'yib uni o'rniga qo'ymasdan ansorlardan, muhojirlardan amir qilsa agar, o'sha bir necha ming xalq o'sha amirni hazm qilishi qiyin bo'ladi. Odamni psixologiyasi shunaqa. O'zini millatidan, o'zini irqidan, tilidan, mahallasidan kerak bo'lsa, agar yengilroq qabul qiladi. Tafakkur qiling, bizlarda ham xuddi shunaqa. Masalan, o'zbeklar jamoatiga bitta bangladeshlikni qo'yib amir desa agar, o'zbeklar mana taqvolisi bo'lsa ham nima uchun deydi, masalan. Nima uchun? O'zbeklarni qo'ying, tojiklarni qo'ysa, nima uchun tojiklar deydi. Shunaqami? Tojiklarga o'zbeklarni qo'ysa, nima uchun o'zbeklar deydi. Aslida bitta vatandan bu ko'pchiligimiz. Lekin shunaqa, ya'ni shuning uchun o'zining qonidan, millatidan, irqidan, tilini, shevasini, ikir-chikirlarini biladiganlarini qo'yish hikmatdan. Ana shu uslubni ham sizlar ham bizlar ham ishlatishimiz kerak. Ajabmas bu yerdagi yoshlar, ukalar katta bo'lib bir prezident bo'lsa, davlatlarda podshohlar bo'lsa, Abu Hanifa birodarimiz dars bergan edilar bir 40 yil oldin. Shu siratni eshitgan edik. Ana shunaqa uslublarni eshitgan edik, deb-a? Yosh ukalarimiz ajabmas. Ishlasinlar. Inshaalloh. Yaxshi niyat yarim mol deydi-yu. Hech bo'lmasa bir hokim bo'lsa ham ajabmas inshaalloh. Ya'ni manfaatlar juda ko'p, ulamolar ko'p manfaat olgan ekanlar shundan. Dunyo bilan qiziqtirish haqida o'tgan darsda aytgandik. Ana shu ko'pincha shaxslar, musulmonlar, nomusulmonlar dunyo qalbiga shunaqa bir Alloh taolo programma berganda, xohlasin, xohlamasin, qaysidir ma'noda qalbida bor shu programma. Dunyo mol-mulkni yaxshi ko'radi inson. Masalan, mansabni hamma yaxshi ko'rmasa ham, lekin dunyoni barcha kishi qalbida bor shu narsa, yaxshi ko'radi. O'sha yaxshi ko'radigan ishlarini, amallarini ishlatishimiz kerak.
А яна айткандай, ҳоли яна бир қабила бор эди Хавозиндан ташқари. Кимни исида? А, Сақиф қабиласининг ислом ҳақида келажакда жой келганда гапирамиз. Ҳоли улар мусулмон бўлмаган ҳозиргача. Шу ердан сўнг, ана шу жиронани тақсимот бўлгандан сўнг пайғамбаримиз соллаллоҳу алайҳи ва саллам Маккага қараб умра қилиш ниятида ihrom bog'ladilar. Sababi Makkaga fath qilgan paytda, esizdami, Makka fathiga kirayotgan paytlarida O'zot sallallohu alayhi vasallam qanday kirdilar? Ihromda kirdilarmi? Yo'q, jangchi bo'lib kirdilar. Ya'ni sahobiylar, lashkarlar bo'lib kirdilar. Bostirish maqsadida kirdilar. Shuning uchun ham u yerda umra qilish sharoiti bo'lmadi. Bostdilar, ya'ni Makkani fath qildilar. 19 kun o'sha yerda bo'ldilar. Shundaymi? 19 kun bo'ldilar. Lekin umra qilmadilar. Ana endi fath bo'lib, 19 kun yerda bo'lib, g'azot bo'lib, Toifdagi ishlar bo'lib, Jironadagi taqsimotlar bo'lganidan so'ng, xotirjam bo'lganlaridan so'ng, ana endi Makkaga qarab niyat qilib umra maqsadida bordilar. Endi bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning nechinchi umralari? 3-chi. Sana bering qani? Nima uchun 3-chi? Qayerda? Sulh Hudaybiyada, xo'sh. Nima umra edi o'sha nomi? Umratul Qado, yaxshi. Bu nechi qaysi? Jironadan keyin 3-chisi. Yaxshi. Mashallah, yaxshi sana berdilar. Birinchisi Sulh Hudaybiyada Umra qilish niyatda chiqdilar, lekin qila olmadilar. Kofirlar qo'yishmadi. Lekin endi hukman agar qarasangiz agar aslida 3-ta amalan qilganlar, 4-chisi niyat bilan qilganlar. Chunki Alloh taolo umrani qabul qildi, oyat nozil qildi-yu. O'sha birinchisi Sulh Hudaybiyadagi umra. Bo'g'izlab o'sha yerda sochlarini olib, esizda? Esizga kelyaptimi? Umra qilmasdan ajrini oldilar. Ikkinchisi Umratul Qado. Qanchadan keyin bo'ldi? 1 yildan keyin. 3-chisi mana shu Jironadagi umra. 4-chisi qayerda bo'ladi? Hajjatul Vadoda. Oxirgi o'sha haj qilganlarida 4-chisi bo'ladi, haj bilan umrani birga qilganlar. Va hajning toifalari borda, 3 xili borda haj qilishni. Shunda 1-chisi Qiron haji bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haj Qiron qilganlar. Demak, agar savol kelsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam necha marta umra qilganlar hayotlari davomida deyilsa, nima qilar ekanmiz? 4 marta. Lekin bittasi hukman bo'lgan, ya'ni Allohning hukmi bilan amalan bo'lmaganda, hukmi bilan bo'lgan. 3-tasi amalan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam umrani ado qilgach, Madinaga qarab jo'nadilar. Makkaga Attob ibn Usaydni voliy qilib tayinladilar. Madinaga 8-chi hijriy Zulqa'da oyidan 6 kun qolganida kirib keldilar. Ana endi shu yerda ahli ilmlar ba'zi manfaatlar olishgan ekan. Nima uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkada 19 kun turib, xotirjam hech qanaqa jang urush qilmasdan 19 kun mobaynida umra qilmadilar? Lekin bizlar Makkaga borsak chiqib umra qilamiz ba'zilarimiz endi. Otamizga, onamizga atab, yo bobolarimizga atab Makkadan chiqib, u joy nima edi? Oyisha radhiyallohu anhaning masjidlariga chiqib, yana qaytib kirib umra qilishadi. Nima uchun sahobiylar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilmaganlar degan savol bo'lsa, endi bu umra haj darslarining fiqhiyu, shunda sahobiylar tarixda qilmagan ekanlar shu ishni. Siz va bizlar ko'pincha qiladigan ishni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilmaganlar. 19 kun mobaynida biron kishi qilishi mumkin edi, yo'q bo'lmasa bir umra qilay. Miqotdan chiqib, yana qaytib kirib, masalan, otamga, yana bobomga deb qilsa bo'ladi-yu. Qilmadilar. Lekin bir kishi qilganlar. Bir sahobiya shunday qilganlar. Bir uzrlari sabab. Ummahatul mu'mininlardan birlari. Kimni esida? Oyisha radhiyallohu anha. Nima qilgan edilar? Hali kelamiz endi. Kelamiz darslarda. U kishi
radiyallohu anha umra ya'ni haj qilgan paytlarida hayz ko'radilar. Hayz ko'rgan paytda tavof qila olmaydilar. Rasul sallallohu alayhi vasallam qaytaradilar. Keyin qaytib Madinaga ketayotganlarida yig'laydilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga. Nima uchun shuncha kishi qiladi-yu men qilmayman undi umrani, tavofni deganlarida hay bo'lmasa siz qiling deydilarda akalari Abdurrahmon ibn Abu Bakrni u kishiga mahram qilib qo'yib umra qildirishga, tavof qildirishga ruxsat beradilar. O'shanda ham akalari mahram bo'lib birga borib umra qilganlarida ham akalari qilmaganlar. Faqat Oyisha radhiyallohu anha qilganlar. Bu uzrli bo'lganlari uchun. Shuni inobatga olib ahlimlar aytishadiki, mayli ba'zilar borib Makkaga otamga, onamga ajr savob bo'lsin uchun shunday qilaman, umralar qilaman desa ruxsat bor dedilar. Shuni hujjat qilib. Lekin yaxshisi borganda faqat bir marta va haqiqiy ixlos bilan umra qilgan afzal bo'ladi. Har borib kelib, borib kelgandan ko'ra. Lekin tavof qilish sunnat, ko'p tavof qilish sunnat. Chunki borib kelib, borib kelsa agar umrani nimasi yo'qoladi-da. Lazzati qaysidir ma'noda yo'qoladimi? Shunaqada endi. Qilish mumkinmi? Mumkin. Lekin sunnatmi? Yo'q, sunnat emas. Degan ekanlar ahlimlar. Makka fathidan qaytganlaridan so'ng yuborgan sariyalari. Endi bu yerda ulamolar juda ham ko'p sariyalarni keltirganlar. Ko'p, hammasini ikir-chikirigacha yozganlar. Ular chuqurlashib ketadi. Ba'zilarini hatto bilmaymiz ham. Shunaqa bir qabilachalar 300 kishi, 200 kishini yuborganlar. Ba'zilarini bilmaymiz, lekin ba'zilarini keltirdim mashhur bo'lganlar uchun. Uzoq davom etgan ushbu muvaffaqiyatli safardan qaytib kelganlaridan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelayotgan elchilarni qabul qilib va atroflarga zakot yig'uvchi olimlar va da'vatchilarni yuborib, hamda Allohning diniga kirishga va arablar shohid bo'lib turgan voqiiy hayotga taslim bo'lishga kibri yo'l qo'ymayotgan kishilarga bosim o'tkazib, Madinada turdilar. Ya'ni nima bo'ldi? Rasul sallallohu alayhi vasallam har bir qabilaga ba'zi paytda bir da'vatchi yuborganlar, ba'zi paytda amir yuborganlar, ba'zi paytda zakot yig'ib kelish uchun endi musulmon bo'ldi ko'plari. O'sha zakotchilarni yuborganlar. Ularda listlari ham bor, hatto har biri qaytgan, kim qayoqqa borgan, nima bo'lgan voqealar, shulardan sariyalar. Qabilalarga zakot yig'uvchilar yuborish bilan bir qatorda Arab jazirasining ayrim mintaqalarida tinchlikni barqarorlashtirish maqsadida bir necha sariyalar ham yuborish zarurati ham paydo bo'ldi. Quyida ularning qisqacha tafsiloti bilan tanishasiz. Muallif rahimahulloh aytayaptilarki, 9 hijriyning Muharramida Banu Tamimga yuborilgan Uyayna ibn Hisn boshchiligidagi 50 otliqdan iborat sariya. Bu shunday bo'lgan. Ushbu sariyada muhojir va ansorlardan hech kim ishtirok etmadi. Sariya yuborilishiga sabab Banu Tamim boshqa qabilalarni musulmonlarga qarshi gijgijlagan va ularni jizya to'lashlarini man qilgan edi. Endi musulmonlarga qarshi bo'lgani uchun yuboryaptilar. Uyayna ibn Hisn kunduzlari yashirinib, tunlari yo'l yurib-yurib ularga sahroda hujum qildi. Qavm qochib tum taraqay bo'lib ketdi. Ulardan 11 erkak, 21 ayol va 30 bolani qo'lga olib Madinaga keltirildi. Ularni Ramla bint Xorisning hovlisiga tushirildi. Ular ortidan qavmning boshliqlaridan 10 yetib kelib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning eshiklari oldiga kelib, "Ey Muhammad, chiq bizning oldimizga!" deb qichqirishdi sallallohu alayhi vasallam. Ana shu yerda bir qiziqarli voqea bo'lgan. Bundan ibrat olamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular oldiga chiqib keldilar. Ular u zot sallallohu alayhi vasallamga yopishib, hammasi har tomondan gapira boshladilar. Ya'ni gapchi qabila bo'lgan. Gapni gezini keltiradigan nima deydi? Shu gap bilan chaynab tashadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular bilan biroz turgach masjidga kirib, peshin namozini o'qidilar. So'ng masjid sahnida o'tirdilar. Endi kameramizni masjid ichidagi gaptonlik musobaqasi tomon buramiz. Ajib voqea. Masjid ichida musobaqaga chaqirganlar Rasul sallallohu alayhi vasallam. O'sha qabilani kelinglar va musulmonlardan eng gapdonlarini chaqirib, endi musobaqa qilamiz qani, qanaqaga kim yutadi deganlar. Ular
faxrlanish va maqtanishda musobaqa qilish rag'batini izhor qilishdi. Va ichlarida eng gapga chechan va notiq bo'lgan Utorid ibn Hojibni oldinga chiqarishdi. Mana bu musobaqalarda birinchi bo'lgan medallari bor gapchi dedi-yu, shunaqani chiqarishdi. U bisodadagi gaplardan gapirib bo'lgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam islom notiqlaridan Sobit ibn Qays ibn Shammosni uning gaplariga javob aytishga chaqirdilar. Endi gap musobaqasi bo'lyapti. Bu nima degani desa, shu gap bilan-da talashadi. She'r bo'ladi u yerda, har xil gaplar bo'ladi. Endi bular ham qolishmaydi-yu, endi musulmonlardan bor shunaqa PhD'lar bor. She'r shoirlar bor. Shu gap musobaqasi bo'lyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va hamma tomosha qilib o'tiribdilar. Keyin ular shoirlari Zibriqon ibn Badrni chiqarishdi. U o'zlarini maqtab she'r o'qidi. Endi har bir qabila o'ziga bir nima xislati bo'ladi-da, o'sha xislatlarini keltirib she'rlarni o'qib tashadi. Bunga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hasson ibn Sobini turg'asdilar. O'sha musulmonlar ichidagi eng mashhur shoir. Ashaddiy shoirlar. Ya'ni pirlar deydi-yu, shoirlarning kattalari bo'ladi, shuni turg'izib javob berib yoring dedilar. U ana endi she'rni boshladi u ham. She'rni boshlab shu yopishtirib tashadi. Ko'ryaptiki, amirlari Aqra ibn Habis ko'rdiki, vaziyat chatoq endi, musulmonlar yutishdi. Uning o'zining tilidan chiqib ketgan narsa shu bo'ldiki, uning notig'i, ya'ni ularning notig'i bizlarning notig'imizdan notiqroq ekan. Shoiri ham bizlarning shoirimizdan shoiroq ekan. Ovozlari ham bizning ovozimizdan balandroq ekan. So'zlari ham bizning so'zlarimizdan oliyroq ekan, dedi. So'ng ular hammalari islomni qabul qilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni munosib mukofotladilar va ularga ayollari va bolalarini qaytarib berdilar. Qarang, ajib voqea bo'lgan ekanda, shu tarixlarda kelgan. Ana endi kameramizni 9-chi hijriy Rabiul Avval oyida Toy qabilasining Fuls nomli butini vayron qilish uchun yuborilgan Ali ibn Abu Talib boshchiligidagi Sariya tomon buramiz. Toy qabilasi deyilsa agar arablarda eng mashhur, hatto arablar ichida sahovat bilan zarbul mas'al bo'lib ketgan Xotim at-Toy degan nomi bilan mashhur kishining nomi. Xotim at-Toy deydi bizda ham. Hatto o'zbeklar ichida ham zarbul mas'al bo'lgan bu. Tojiklar ichida ham. Arablar ichida bo'lsa islomdan oldin bilishardi. Islomdan keyin ham hozirgacha ham Xotam toyni ishni qilib qo'yding deb qo'yishadi. Zarbul masal darajasiga kirib ketgan. O'shaning qabilasida qabilasi ichida bir but bo'lardi. Fuls degan but bo'lardi. O'sha butni vayron qilish uchun Ali ibn Abu Talibni yubordilar. Men o'tgan darslarda ham aytgan edim, butni vayron qilish nima uchun shunchalik bir Ali dek sahobini yuborish kerakmi? Bir necha yuzlab sahobiylar bilan. Nima uchun butni vayron qilyaptilar? Nima degani bu? Shunchalik bir voqeami shu butni vayron qilish? Aqidasiga zarba berish, ha, yaxshi. Shunchaki bir aqidasi emas, juda chuqur, ya'ni har bir butning tarixi bo'lganda 100 yillab, 1000 yillab ham tarixi bo'lgan. O'sha butlarni sindirsalar Rasululloh sallallam ularning ilohi deylik, sig'inib yurgan ilohi, madad so'rab yurgan ilohi o'ladi go'yonki. Shuncha yildan beri bizlar buni iloh deb yurgan ekanmiz. O'lib ketdi-yu. O'zini o'zi qutqara olmadi-yu degan g'oyani singdirish uchun, endi bu biridan-birida sindirish uchun yubordilar. 150 kishidan iborat ushbu sariya 100 ta tuya va 50 ta otga mingan holda yo'lga chiqishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga bitta qora va bitta oq bayroq tikib berdilar. Ushbu sariya tong payti Oli Xotim, ya'ni Xotimning oilasi mahallasiga hujum qilib, butni vayron qildilar va asirlar, qo'y, echki va tuyalarni qo'lga kiritdilar. Asirlar ichida Adi ibn Xotimning opasi ham bor edi. Shu yerda Adi, ya'ni Xotam Toyning o'g'li
o'sha qabilaning amiri edi. Oldindan bilardiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuboryaptilar. Oldindan Yevropaga viza padavat qildida, vizasi o'ngidan kelib qochib ketdi tepaga, Shomga yaqin joyga qochib ketdi. Va oilasini tashlab qochib ketdi, shunday bo'lib qoldi. Ali radhiyallohu kelilarda bostirib oldilar. Lekin uning opasi asirga tushdi. Musulmonlar Fulusga qarshi xonadan 3ta qilich va 3ta savot topdilar. Yo'lda g'animatlarni bo'lishib oldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tegishlisini, ya'ni xumusini ajratib qo'ydilar. Xotim oilasidan bo'lgan asirlarga tegmadilar, chunki ular bilishardi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unaqa zodagonlarning oilalariga boshqacha muomala qilishlarini bilishardi. Madinaga kelganlaridan so'ng Adi ibn Xotimning opasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rahm shafqat ko'rsatishni so'rab lashkarlarga, sahobiylarga yalindi. Menga o'sha sizning amirlaringiz, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallamga uchratiringlar dedi. Men Xotam Toyning qiziman dedi. Shu xabar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yetganda chaqiringlar dedilar. Olib kelishdi. Shunda u yo Rasululloh, ortimdan keluvchi vakilim g'oyib bo'ldi. Otam o'tib ketgan, o'zim bir kampirman. Qo'limdan biron xizmat ham kelmaydi. Menga rahm qilib qo'yib yuboring. Alloh sizga rahm qilsin, dedi. Shunda Rasul sallallohu alayhi vasallam, vakiling kim? Dedilar. Adi ibn Xotim, deb javob berdi. Alloh va Rasulidan qochib ketgan Adimi, dedilar. Ya'ni shunchalik ham bo'ladimi u ishini qilgan ishini qara, deyaptilar-da. Ha, dedi. Shu ishni shunday qo'ydilar-da, ketdilar. Ertasi yana ayol so'radi. Shu asirlar yonidan ketayotganlarida so'radi. Yo Rasululloh, meni qo'yib yuboring, Alloh sizga rahm qilsin, deganda yana aytdilar kechagi gapni. Allohu Rasulini qo'yib qochib ketgan Adimi, dedilar. Uchinchi kuni shunday bo'lganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechagi gapni qaytardilar-da, marhamat qilib uni ozod qildilar. Ayolni ozod qildilar. Uning yonida bo'lgan bir kishi, ya'ni shu roviya aytadiki, u Ali bo'lsa kerak, xayolimga Ali edi, deyaptilar. Ali ayolga o'rgatyapti. Qo'yib yuboring deganda qo'yib yuborganlaridan so'ng Ali aytadilarki, u zotdan ulov ham so'ra, ulov ham so'ra, degan, deyaptilar. So'ragan edim, Rasul sallallohu alayhi vasallam ulov ham berdilar, deyaptilar. Ana endi Adi ibn Xotimning opasi Shomga qarab bordi, akasining oldiga. Unga birinchidan nadomat qildi, ko'p dashnom berdi. Qanday qilib opangni tashlab ketasan, falonbiston, deb dashnom berdi. Va aytdiki, u kishi otang ham qila olmaydigan ishni qildilar. Sen istasang ham, istamasang ham u kishining oldiga borishing kerak, dedi. To'g'ri, men hozir aniq bilmayman u Rasulullohmi yo podshohmi nimaligini, lekin u juda yaxshi inson. Otang qila olmaydigan ishni qildi degani. Xotam Toy degan shaxs qila olmaydigan ishni qilib yubordi, dedi. Aslida Xotam Toy haqida masalan o'qiganlar bo'lsa, u shunaqa kishi bo'lganki, uning mahallasiga, o'sha qabilasiga kelgan shaxs, jamoat, jamiyat kim bo'lishidan qat'iy nazar, bir karvon bo'lsa ham uni shunaqa yedirganki, shunaqa bir saxovatli kishi bo'lganki, u tarixlarda har bir kelgan shaxs albatta nomgir qilganda o'shani. Chunki boy bo'lgan, saxovati juda katta bo'lgan, juda ham ashaddiy bo'lgan tarixlarda kelgan ekan, u podshohlarni oldiga kirgandek berar ekan. Mulkni ham, molni ham, narsalarni ham shunaqa darajada berib yuborar ekan, o'ylamasdan. Shuning uchun zarbul masal bo'lib ketgan. Lekin shu otangning, otang ham qilmaydigan ishni qilib yubordi. U kishining huzuriga bor, dedi. Shundan so'ng Adi hech qanday omonlik olmagan holda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga keldi. Ana endi kameramizni ular o'rtasida bo'lgan mashhur dialog tomon buramiz. Bu Buxoriyda, Imom Ahmadda, Ibn Ishoqda, juda ishoqlarda, hammalarda kelgan har xil rivoyatlar bilan kelgan. Shularni jamlab bir aytib beramiz. Ahmadda kelgan hadisda, Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda Adi o'zlari aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
u kishiga yaqin kelganlarimda birinchi rivoyat shu bo'ldiki, ko'rdim yuzlari juda ham bir aldoqchining yuzi emas, bir amirning yuzi, yaxshi kishining yuzi. Kelib o'zimni tanishtirdim. Kimsan deganlarida Xotam Toyning o'g'liman degan. Adi ibn Xotam Toy degan. Shunda u zot payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga alohida munosabat ko'rsatdilar, boshqacha. Ulamolar aytishadiki, shu hadisdan demak, insonlarning toifasiga, ya'ni tabaqasiga ko'ra, uning tabaqasi qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa muomala qilishga ruxsat bormi, yo'qmi? Masalan, zodagonlar, VIP-lar, boylar, mashhurlar, ularga munosabatimiz qanday bo'lishi kerak? Islom hammani bir xilga chaqirmaydimi? Degan savol tug'ilishi mumkin-da. To'g'ri, hammani bir xilga chaqiradi. Lekin hadislarning zohirini ko'rsangiz, zodagonlar, ilmlilar, olimlar, qorilar, shaxslariki islom uchun yo jamoati, jamiyati yo davlati uchun jon fido qilganlarning darajalarini alohida VIP deydi-yu bizda. Alohida qilib ularga bir hurmat ko'rsatishga ruxsat bor. Ruxsat bor. Illo o'zi shuni talab qilmasa, masalan, yo'q, men falonchalardan, menga desa agar u xatar, yomon. Lekin siz u biz ko'ryapmizki, bir olim kishi, masalan, yoshi qari kishi, shu soch soqoli islomda oqargan, ko'p narsani ko'rgan kishi bilan yoshgina bolalar, yaqinda endi islomni o'rganayotganlar bilan barobar emas. Ularni hurmati boshqacha. Shuni ruxsat bor ekan. Ularga boshqacha muomala qilishga ruxsat bor. Ba'zilarda endi eshitib qolamiz-da, bo'ladi, hamma bir xil deydi. To'g'ri, islomda hamma bir xil, lekin uning nima deydi, darajasi bor. Mana shu yerda Adiyga boshqacha muomala qildilar. Hatto sahobiylar ham ko'rganlar. Unga qarab har xil rivoyat kelgan, bittasida ey Adi, islomni qabul qil, salomat qolasan dedilar. Adi dediki, men dindorman dedi. Men dinim bor dedi. Endi bu gaplarning tagini ikkovlari bilyaptilar-da nima degani, uni sharhiga ulamolar aytishyaptiki, islomni qabul qil degani bizlarning sivilizatsiyani, bizlarning taraqqiyotimizni ko'ryapsan, ko'ryapsan-a nima bo'lyapti? Shuni qabul qil deganda, yo'q deyapti. Men Yevropani vizasini olganman, kerak bo'lsa ularning diniga ham o'tganman. Nasroniy dinida deman, deyapti. Mani sivilizatsiyam bor. Bizlarda ham bor-ku. Men Amerikadan, men amerikanetsman, yo Yevropadanman. Bizlar sivilizovanniy, modern deydi-yu. Tagida shu gap yotadi buni. Men dindorman, deyapti. Endi siz arablarni bilishardi ularki, ular nima deydi, butparas, bir sivilizatsiyasi yo'q, yaxshi ishlari yo'q, ishkimni. Lekin Shomga yaqin joyda yashayapti u. Pasport bor, men dindorman, dedi. Shunda u zot sallallohu alayhi vasallam, men sening diningni sendan ko'ra yaxshiroq bilaman, dedilar. Nasroniy dinini. Da'vatning uslubi bu, qarang. San man sivilizovaniman, man pasportim bor, deyapsan-ku. Lekin sening diningni man sendan ko'ra yaxshiroq bilaman, deyaptilar. Uni bu moralni sindirish degani, ilm bilan sindirib qo'yish degani. Undan keyin chiqadigan savol gap bo'ladi-yu, allaqachon sindi u. Hozir hujjat qilib beradilar. Sen Rakusiya ahlidansan. Qavmingning o'ljalaridan 4dan 1ini yeysan, shunday emasmi? Dedilar. Ya'ni Rakusiya ularning nasroniylarning toifalarini biladilar. Mumkin vahiy, Alloh alam. O'sha qaysi bir toifani nomini aytib, Rakusiya ahlidansan, deyaptilar. Va qavminga o'lja keladi-yu, o'shalarning 4dan 1ini yeysan. Yeysan. Shunday emasmi, deganlarida, ha, to'g'ri, dedi. Lekin, deyaptilar, bunday qilishing sening diningda halol emas. U ha, dedi. Haqiqatdan. Ya'ni uning munofiqligini, o'zini sivilizovaniman, dindorman deyotganini bilib, uni joyiga o'tkazib va munofiq ning ishini qilayotganini o'ziga bildirib qo'yaptilar. Kerak bo'lsa. Ko'rdingmi? O'zing dindorman deyapsan-u, lekin diningga amal qilmayapsan-u, deyaptilar.
Shundan so'ng endi bu yerdan ko'p narsalar olishimiz mumkin. Qarang. Agar kishi bahs bo'lgan paytda, masalan, nasroniy yahudiylar bilan ilmiy bahs bo'lgan paytda, demak, shunga ruxsat bor ekan. Uning dinini agar bilsak agar, hozirda masalan asrimizda Ahmad Diddatdek, rahimahullohdek mashhur kishilar masalan nasroniy dinini ilmini u kishidek biladigan nasroniy ham yo'qda, deyishadi-da. Ularning kitobidan iqtibos keltiradilar. Xohlagan shu oyatlaridan nima qilib iqtibos keldi, yoshtirib yordilar. Ular hatto poplari yu kattalari, rohiblari chiqib shoq qolgan joylari bo'lganda. Endi sindirgandan so'ng uni bizni tilga aytganda endi ko'cha tilida duxi sinadi-yu odamni. Sindi u. E, shuncha ilm olganim rasvo bo'ldi-yu bu. Ilmli chiqdi-yu bu deb singandan so'ng endi buning aqidasi ustun keladi. O'zining ilmini sindirgandan so'ng uning ustiga quyish osonroq bo'ladi-da. Buxoriyning rivoyatida kelganida aytadilar, shundan so'ng men u kishining so'zlariga tavozay bilan quloq solib turdim. Ana endi navbat u kishiga o'tdi. Kalit u kishiga o'tdi-da endi. Sindirgandan so'ng ana endi menga quloq sol, deyaptilar. Buxoriyda kelgan hadisda men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida edim. Bir kishi muhtojlikdan shikoyat qilib keldi. Endi yo'lga boryaptilar. Kameramiz ham boryapti, uyga qarab boryaptilar. Uylariga olib boryaptilar kofirni. Qochish osilgan kofirni uylariga olib boryaptilar. U kishi deyapti, adi, yo'llarida borayotganda bir muhtoj kishi, kambag'al, bir rivoyatda kampir degan, juda ham zo'rg'a gapiradigan, yuradigan kampir kelib, u kishini yo'ldan to'sdi va savol bilan savol so'rashni boshladi. Shunda u zot sallallohu alayhi vasallam uning savoliga bir necha daqiqa, bir necha muddat javob berdilar. Chetda turib o'zimga o'zim aytdimki, bu kishi podshoh emas. Ya'ni podshoh bo'lsa agar bunday qilmasdi. Qaysidir miskin kampir kelib savol so'rasa, u bilan vaqt o'tkazyapti. Men zodagon toy qabilasidan kelgan amirni qo'yib, u bilan savol javob qilyapti degan fikrlar yurayapti. Fikrimda deyaptilar. Yana bir kishi yo'l to'sarlaridan shikoyat qilib keldi. Ya'ni holi yo'llariga uyga bormasdan yana ikkinchi kishi keldi-da, yana shikoyat bo'ldi, yana u bilan ham gaplashdilar. U zot aytdilar, endi yo'l-yo'lakay aytyaptilarki, "Ey Adi, Hira shahrini ko'rganmisan?" deganlar. Endi bu islomning boshqa tomondan oliyligini, bashoratini berish, unga iymonni kirgizish maqsadida bashorat bermoqchilarda savol so'rayaptilar. Hira shahrini ko'rganmisan? Yamanda bo'lgan u. U aytganki, "Eshitganman, lekin ko'rmaganman." Hirani Hira desa agar arablarda gang bo'lardi-yu, mafiya, mafioz, mafiozlarning shahri deganida. Italiyada bo'ladi-yu shunaqa bir shaharchalar, shu mafiozlar turadigan joylar bo'ladi-yu. A. Sisiliya deyapsizmi? Men bilmayman-u, lekin mana biladiganlar bor ekan, shu Sisiliya degan joyga o'xshab ketadi-da endi arablarda Hira desangiz, u deb qalbi titrab ketadigan joy. O'sha joyni bilgan, eshitganmisan degan, ha, eshitganman deganlar. Agar adiga aytyaptilar. Umring uzun bo'lsa, albatta ko'rasanki, yo'lovchi ayol tuya ustidagi havdajida Hiradan safar qilib Ka'bani tavof qiladi. Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. Ya'ni hech qanday yo'l to'sarlar bo'lmaydi. Agar umring uzun bo'lsa, albatta Kisroning xazinalarini fath qilinganini ko'rasan, dedi. Adi Kisro Kisro ibn Xurmuzni deyapsizmi? Dedi. Ya'ni forslarning podshohini gapiryaptilar. Fors imperiyasining podshohi Kisro, Xusro. Qaysi Kisro? Kisro ibn Xurmuzni savol so'rayapti. Ha, Kisro ibn Xurmuzni mol-mulklarini islom musulmon ummati olganini ko'rasan, dedilar. Yana qo'shimcha qilib, agar umring uzun bo'lsa, albatta ko'rasanki, bir odam, ya'ni musulmon, kaftini to'ldirib tilla yoki kumush ko'tarib olib, uni oladigan odamni qidirib topolmaydi, dedilar. Ya'ni sadaqa beradigan odam kambag'al topolmaydigan hayot keladi, agar umring uzun bo'lsa, deyaptilar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis.
Endi bu bahs uslublaridan yana biri shuki, islomni nafaqat shu aqidasining sofligi bilan, agar kishi amir bo'lsa, dunyoga o'ch bo'lsa, dunyo bilan mashg'ul bo'lsa, dunyoviy bo'lsa, o'sha dunyo bilan ham islomni qalbiga kirgizishning uslublaridan biri. Kerak bo'lsa musulmon ummati sivilizatsiyani, o'sha modernizatsiyani birinchilaridan boshlagan. Masalanda, misol hozirda. Sen al jabrni bilasan mı? Nima degani? Algebrani. Al xorazmiyni bilasan mı? Al algoritmni bilasan mı? Nima degani? Nolni bilasan mı? Qayerdan kelgan? Agar nol bo'lmasa, agar algebra bo'lmasa, agar mana bu kompyuterlaring bo'lmasdi. Ibn Sinoni bilasan mı? Masalan, ko'p olimlarni, dunyoviy olimlarni misol qilish mumkin. Sivilizatsiya bilan. Shunaqa insonlarga. Lekin tibbiyot olami bo'ladimi, boshqa hamma narsani, savun, kamera, ko'z, o'sha ko'zdan qiyos qilib bir olim esimdan chiqdi ismlari. O'sha bulul deydi-ku, nima deydi? Lupa, bululmi? O'zbek tilidan shu lupani, linzani kashf qilganlar. Shundan kelib chiqib, mana hozir telefonlarimizda kamera yo boshqa narsalar chiqib ketgan. Shu narsalarni qiyos keltirib islomga da'vat qilishning yo'llari bu. Bashorat, dunyoviy bashoratlar beryaptilar u. Ba'zilar aytishi mumkin-da, yo'q, bizlar u Qur'ondagi mo'jizalar u bashoratlarni ishlatmasimiz kerak, u islomga zid deysa, yo'q, ishlatishimiz mumkin. Ana endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan Adi ularning Rasul sollallohu alayhi vasallamning uylariga kirib ketyaptilar. Kameramiz ham ular ortidan ketyapti. Uyga kirganda Adi aytayaptilar Buxoriyda kelgan hadis davomida, u kishining uylarida faqat bittagina shipcha bor edi deyaptilar. Bolish deymizmi? Kichkinagina o'z odamni past qo'yadigan kichkinagina shipchasi bor edi deyaptilar u zotni. Shunda u zot menga taklif qildilar, o'sha bir parcha gilamni, gilamchani xurmodan yasalgan, taklif qildi, o'tiring deb. Men xijolat bo'lganimdan yo'q dedim, u kishiga taklif qildim. U kishi yana menga taklif qildi. Men u kishiga taklif qildim, shu bilan shipcha o'rtada qolib ketdi. Men o'tirdim, ikkovlarimiz o'tirdik deyaptilar. O'tirganimda bo'yinimdagi xochni ko'rib qoldi Rasul sollallohu alayhi vasallam. Xoch, krest bor-ku, taqilgan. Ko'rib qoldilarda Alloh taoloning Tavba surasining 31-chi oyatini qiroat qildilar. Ittahazu ahbarahum va ruhbanahum arbaba min dunillah dedilar. Ya'ni ma'nosi shuki, agar ular Allohni qo'yib o'zlarining olimlarini va rohiblarini hamda Masih ibn Maryamni rob, ya'ni rob qilib olishadi, iloh qilib olishadi dedilar. Shunda u kishi adi aytdilarki, "Yo Rasululloh, ular biz ularga ibodat qilmas edik, rob qilib olganimiz yo'q." deganlarida u zot aytdilarki, "Sizlarga Alloh harom qilgan narsani halol qilib berishsa, halol sanardingizmi?" dedilar. Shu ha deganlarida mana shu ularga ibodat qilishdir dedilar. Imomlar, muftiylar, fatvolar Alloh taolo harom qilganini halol desa, o'shanga itoat qilsa, ularga ibodat qilish deyaptilar. Bu hadis mashhur hadis. Bu aqida darslarida olinadigan hadis bu. Buni endi qiyos qilsak, ko'p narsaga qiyos qilishimiz mumkin. Hozirgi zamonda ham ulamolar masalan chiqishdi, masalan falon diyorlardan muftiylar chiqib aytishdiki, masalan bank bilan ishlash, kredit olishga ruxsat bor, u kerak, hozir zamona shunaqa bo'lyapti, shunday qilmasak bo'lmaydi, savdo sotiq, tijorat ishlar kredit bilan bo'lmasa bo'lmaydi deb fatvo berishdi. Lekin Alloh taoloning oyatlariga zid uni qolgan boshqa ulamolar raddiya berishib, necha yuz yil bo'lyapti, 100 yilga yaqin shuni raddiya berib kelishyapti. Lekin odamlar bilishadi, qalbini chetida bor shu narsa, oyatda bor, ribo harom deyilgan. Lekin mana muftiylar fatvo berishdi-yu deb olayotgan bo'lsa, Allohning nimasi bilan, shahodati bilan Rasul sollallohu alayhi vasallamning ham ularning fatvolariga ergashib, Alloh rasulining so'zlarini qoldirdilarmi, ularga ibodat qilishdi degani bu. Shirk bu. Yana ha shunday degandi. Mana shu ularga ibodat qilishdir dedilar. Tirmiziy va Ibn Jarirda kelgan rivoyat ekan. Boshqa rivoyatda
u zotning uylariga kirib o'tirgandan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nega qochib ketasan? Nega qochib ketding? La ilaha illalloh deyishdan qochasanmi? Bir Allohdan o'zga ibodatga loyiq zot borligini bilasanmi? Dedilar. U nasroniy edi, bilardiki Allohdan o'zga ibodatga loyiq zot yo'q, ha dedi. U bilan bir muddat gaplashdilar. So'ng sen Allohu akbar degan so'zdan qochasan. Axir Allohdan ko'ra buyukroq biron zot borligini bilasanmi? Dedilar. U yo'q dedi. Yahudlar Allohning g'azabiga duchor bo'lgan, nasorolar esa adashgan kishilardir dedilar. Mana shu hadisdan yana bir manfaat bor. Bahs bo'lyapti-yu u bilan. Ilmli endi o'zicha ilmli degan kishi bilan uning dinini ochiqdan ochiq yomon deyaptilar. Yahudlar Allohning g'azabiga duchor bo'lgan, al-mag'dubi alayh, nasorolar esa dollin. Fatiha surasida o'qiymiz-ku. Zalolatga kirgan kishilar deb uning diniga nima deydi endi raddiya berdilar. Hozirgi tilda aytganda masalan dinlar o'rtasida shunaqa bir nima bo'ladi-yu. Xullas raddiya berdilar. Shu yerdan ahlimlar aytishadiki, demak, ba'zi kishilar o'zini dindor sanaydigan, hatto musulmonlar ichidan bor, barcha dinlar bir xil. Bu din uchun gaplashish kerak emas. Uni dinini nima deydi? Noto'g'riligini aytish kerak emas deyishadi. Hammamizning dinimiz bir xil. Alloh deyapsanmi, Xudo deyapsanmi? Masalan, molga sig'inyapsanmi, boshqaga sig'inyapsanmi? Hammamizning dini bir xil. Biz Allohni yaxshi ko'ramiz, bir ilohni yaxshi ko'ramiz deydiganlarga raddiya bu. Bu degani uning hurmatini, uning insoniyligini poymol qilish degan emas. Teng huquqlik deydigan bir qoida bor-ku, teng huquqli biz bu diyorlarda, boshqa diyorlarda. U moliga sig'inadi, boshqa sig'inadi. Odam u, bizga o'xshagan odam. Uni hurmat qilamiz odamligini. Lekin dinga bahs ketsa, din bilan din bahs ketsa, o'sha paytda biz aytishimiz kerak aqidamizniki, bizlar o'ylaymizki, aqidamiz bo'yicha ishonamiz, iymon keltiramizki, islom dinining aqidasi oliy sizlarning diningizdanga ko'ra. Nima uchun? Desangiz, chunki barcha din bir xil deydigan kishilarning qalbida nifoq bo'lishi kerak. Munofiq bo'ladi ular. Nima uchun? Chunki islom dinida Alloh bitta deyotgan bo'lsa, nasroniy dinida Alloh uchta deyapti. Qanday qilib dinlar bir bo'lishi mumkin? Buning dini buniga qarshi kelish kerak. Bu agar deyaptiki, uchta, agar Isoni qabul qilmasang, ilohni uchta demasang, seni bir tinga olishmaydi nasroniylar. Demak, dinimiz bir deyapsan, lekin bizlar musulmonlar deymizki, bir ilohimiz deymiz. Bu qarama-qarshilik bo'lyapti-yu. Qanday degan savol tug'iladi. Shuning uchun joyi kelganda, gizi kelganda odamiga qarab dinini yomonligini, uning adashganligini gapirishga ruxsat bor, deyaptilar ahlimlar. Shunda Adi shuni ko'rib, shu dialoglardan so'ng aytdiki, men Hanif dinidaman dedi. Men musulmonman dedi. Islomni qabul qildi. Bir rivoyatda. Boshqa rivoyatda keyinchalik qabul qilgan, lekin bu rivoyatda ya'ni haqdan og'magan Ibrohim alayhissalomning dinidaman dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuzlari quvonchdan yorishib ketdi. So'ng uni ansorlardan birining hovlisiga tushirdilar. U ertayu kech Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, u zotning suhbatlaridan bahramand bo'lib turdi. Buxoriyning hadisining oxirida Adi aytadi. Endi bir necha yillardan so'ng rivoyat qilyapti Buxoriy rahimahulloh iqtibos keltiryaptilar. Adi aytdi. Men yuqorida aytgan edilar-u, agar umring uzoq bo'lsa, uzun bo'lsa, falon-falon bashoratlarni ko'rasan deganlarida men ayol kishining tuya ustida Hiradan safar qilib Ka'bani tavof qilganini va yo'lda Allohdan o'zga hech kimdan qo'rqmaganini ko'rdim. Kisro ibn Xurmuzning xazinalarini fath etgan kishilar orasida bo'ldim. Agar umrlaringiz uzun bo'lsa, deb sahobiylarga aytyaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan, kaftini to'ldirib, tilla yo kumush ko'tarib yurgan odamni albatta ko'rasizlar, dedim, deyaptilar. Haqiqatan u zot sallallohu alayhi vasallam bergan bashoratlarning ikkitasini ko'rib, Buxoriy da rivoyat qilinib, uchinchisini ko'rasizlar, deyaptilar. 100 yil o'tmasdan Umar ibn Abdul Aziz
rahimahullohning davrlarida 2 yil u kishi xalifa bo'lgan paytlarida islom ummati, islom imperiyasida haqiqatdan zakot oladigan shaxs topmasdan kishilar, boylar sarson bo'lishgan. Tillo kumushlarni chiqarib, kim oladi deb bozorlarda, ko'chalarda yalingan, zakotni beradigan kishi bo'lmagan. Haqiqatdan ko'rasizlar, deyaptilar. Ulamolar aytishadiki, bu rivoyatlar nafaqat o'sha paytda, qiyomat yaqin bo'lgan paytda, Mahdi kelgan paytda, Iso alayhisalom tushgan paytda ham yana shu 3 narsa aniq bo'ladi. Yana o'sha hozir qizig'i shundaki, bir arab ahli ilmi aytayaptilarki, o'sha Hadramaut deyaptilar, adashmasam, endi Yamanni yaxshi biladiganlar bor. Xira degan joy yana mafiyalashgan ekan hozir. Xuddi o'shanaqa qaroqchilik, bosqinchilik shunaqa ekan hozirda ham. Ajabmas deyaptilar bir ahli ilm, qiyomatga shu Mahdi kelsa, mana shu hadis o'sha Xiraga yana ishlab, yana o'sha mo'jizalar sodir bo'lishiga ishonaman deyaptilar. Islom dinidan chiqib ketdimi odam, yana o'sha vahshiylik, mana shu zakotlarni qarang, Afrikani qarang, Arab davlatlarini qarang, Suriyani, Shomni qarang, zakotga muhtojlar millionlab ketibdi hozir. Million, milliard bo'ldi. Ajib, islom bilangina o'sha narsalar yana qaytar ekan. Kelasi darsimiz inshaalloh bundan ham go'zal. Endi shu Arab jazirasini boshqarib turganlaridan so'ng Yevropaga jang qilish birinchi qadamlari, Tabuk g'azotining birinchi darslari bo'ladi inshaalloh va o'rtalarida bo'lgan ko'p go'zal voqealarga to'xtilib o'tamiz. Mabodo shu yergacha darslar davomidan savollar, takliflar bo'lsa, berishlaringiz mumkin yo bo'lmasa namozdan so'ng davom ettirishimiz mumkin. Laba. Hozir dars mavzusida bo'lsa savollar beringlar. Bermasa ha, ba'zilar masalan qilishadi. Umra borganda masalan umrani qildingiz o'zingiz Makkaga. Qilgandan so'ng biron kishiga bag'ishlashingiz mumkin. Otamga yo falon islom kishilarga bag'ishlashingiz mumkin deb ahli ilmlar fatvo berishgan. Lekin afzali o'zingiz qilib o'sha xos umra qilishingiz yaxshiroq, sunnatga muvofiq bo'ladi deyishgan. Alloh alam. O'zlariga qilganlar, chunki hayz bo'lgan paytda qila olmaganlar. Uzrli bo'lgan. U kishi uzrli bo'lganlar uchun Rasul sollallohu alayhi vasallam ruxsat berganlar. Alloh alam. Labay. Labay. Aha. IT sohasida o'qib ishlash to'g'ri bo'lsa to'g'ri, alhamdulillah. IT masalan banklarda ishlamasangiz yana nima deydi? Financingni ham nimalari bor, bo'limlari bor. Agar financing xos insurancelar, haromligi aniq masalan. Haromligi aniq bo'lsa ishlamaysiz. Harom mas'ul, lekin shubhali shunaqa bo'lsa ulamolar ehtiyot bo'lishga chaqirgan, lekin zarurat bo'lsa ishlashga ruxsat bor, zarurat bo'lsa. Tushunyapsizmi? Ya'ni haromdan uzoq yurishga harakat qilish kerak. Fattaqulloh mustada. Aha. Endi buni biroz o'sha sohani biladigan mana bu yerda akalarimiz, ukalarimiz bor. Shular bilan savol javob qilib, nima qilasiz? Men uncha aytishmayman. Bankka yordam bo'lsa aniq, bo'lsa bo'lmaydi. Haromga yordam bo'ladi. Bankka aniq, ochiq yordam qilayotgan bo'lsangiz bo'lmaydi. Harom, masalan, zinokor, fohisha. Men zino qilmayapman, faqat mashinasi bilan olib yuribman. Men uni zino qilganim yo'q-ku, demaysiz. Yordam bo'lyapti. O'shanga qanaqadir ma'noda yordam bo'lyapti. Aniq yordam bo'lsa. Allohu a'lam. Labay. Tushunarli, tushunarli. Bank savol bo'ldiki, bu darajalari bormi haromligini? Masalan, zarurat bo'lsa, siz bank bilan ish qilmaslik, ya'ni qilmaslikni iloji yo'q. Chekingiz keladi, bankka qo'yib, kesh qilib olishingiz kerak bu diyorlarda. Ilojingiz yo'q. U zarurat. U qisman qaysidir ma'noga, ha, bankka yordam beryapsiz u deyishingiz mumkin. Qismanda qaysidir ma'noda haqiqatdan bankka yordam beryapsiz. Lekin bu zarurat, ilojingiz yo'q, boshqa iloj bormi hozir? Yo'q,
Shuning uchun zarurat bo'lgani uchun ulamolar mustasno qilishgan buni. Iloji yo'qligidan ruxsat. Lekin zarurat emas. Masalan, kredit kart olish, yo mashina olish, yo uy olish u zarurat emas sizga. Kreditga. Tushunyapsizmi? U zarurat emas. Shunchaki bir havas, hoy havas, masalan, qilyapsiz. Lekin mashinani sotib olasiz-u. Sotib oldingiz-a. Insurance degan narsa bor, sug'urta. U ham harom 100%, lekin zarurat. Uni iloji yo'q, masalan, shu diyorda yashayapsizmi? Insurancesiz haydash iloji yo'q. O'shanga ruxsat bergan. Chunki zarurat u. Farqiga boryapsizmi? Zarurat bilan xohish bor-da. Xohish ixtiyor bilan qilib, "Ma bu ham menga zarurat" desa bo'lmaydi bu. Lekin haqiqatan zarurat. Butun Amerikada insurancesiz hayda olasizmi mashinani? Yo'q, bu zarurat. Shunaqa, ya'ni darajalari bor albatta buni. Allohu a'lam. To'xtaymiz shu yerda, dars namozdan keyin davom qilishimiz mumkin agar savollar bo'lsa. Subhanakallohumma va bihamdik, va nashhadu an la ilaha illa ant, va nastag'firuka va natubu ilayk. Va sallallohu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. من عضة شفتي وفركاتي.